Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan trend liniya mavzusini o'tamiz. Xo'p, trend o'zi bu nima? Trend bu o'zi bizaga bozorni yo'nalishini ko'rsatib beradi va trend liniya yordamida biza bozorda savdoga kiramiz. Xo'p, trend bizada ikki xil turga bo'linadi. Birinchisi uptrend, ikkinchisi downtrend. Uptrend hosil bo'lishi uchun bizaga ikkita minimum va bitta maksimum kerak bo'ladi. Downtrendda xuddi shuni teskarisi, bizaga ikkita maksimum va bitta minimum kerak bo'ladi. Xo'p, bizada uptrend hosil bo'lishi uchun bizaga ikkita minimum va bitta maksimum kerak bo'ladi. Downtrend hosil bo'lishi uchun ikkita maksimum va bitta minimum kerak bo'ladi. Xo'p, mana bizada birinchi minimum, ikkinchi minimum va maksimumimiz. Xo'p, endi eslab qolinglar, bizada trend liniya yordamida savdo qilayotgan bo'lsangiz, trend liniyaning asosiy qoidasi bor. Ya'ni har doim trend liniyani 3-tachidan, ya'ni 3-liniyamizga urilishidan savdoga kiriladi. Downtrendda ham, uptrendda ham bir xil qoidasi. Ya'ni 3-tachidan savdoga kiramiz. Ikkita minimum, bitta maksimum hosil bo'ldi va xuddi shu holatda bizada uptrendimiz hosil bo'ldi. Endi biz 3-tachdan savdoga kiramiz, ya'ni buyga. Endi qaranglar, bizada kirish nuqtamiz aniq. Bizada hozir noaniq bo'lgan narsalardan stop loss va take profit bo'ladi. Xo'p, uptrendda, ya'ni buyga ishlayotganimizda stop lossimizdan eng yaqin minimumga qo'yamiz. Take profit oxirgi qoldirilgan maksimum bo'ladi. Ya'ni bizning birinchi take profitimiz, birinchi bor berish kerak bo'lgan nuqta bizada oxirgi qoldirilgan maksimum bo'ladi. Downtrendda ham xuddi shuni teskarisi bo'ladi. Ya'ni ikkita maksimum va bitta minimum hosil bo'lgandan keyin bizada downtrend hosil bo'ladi va 3-tachidan sellga savdoga kiramiz. Stop lossi eng yaqin qoldirilgan maksimumga qo'yiladi. Take profiti bo'lsa eng yaqin oxirgi qoldirilgan minimumga qo'yiladi take profitimizni. Endi sizlar bilan buni real bozorda ko'rib o'tamiz. Mana ko'rishimiz mumkin, bizada bitta minimum, bitta maksimum va bitta minimum. Ya'ni bizada ikkita minimum va bitta maksimum hosil bo'lgandan keyin bizada uptrendimiz hosil bo'ldi. Ya'ni mana ikkita minimum va bitta maksimum. Va уже 3-tachdan biza, ya'ni 3-liniyaga kelib urilishidan biza buyga savdoga kiramiz. Ya'ni uptrend bo'lgani uchun biza buyga savdoga kiramiz. Xo'p, stop lossimiz bizada eng yaqin minimumga qo'yiladi. Take profitimiz bo'lsa eng oxirgi qoldirilgan maksimumga qo'yiladi. Xo'p, ikkita minimum va bitta maksimum hosil bo'lgandan keyin bizada uptrend bu holatimizda hosil bo'ldi va 3-tachdan biz buyga savdoga kiramiz. Xo'p, endi kirish nuqtamiz aniq, lekin stop loss va take profit nuqtalarimiz aniq emas. Xo'p, stop lossimiz eng yaqin qoldirilgan minimumga qo'yiladi, take profit bo'lsa eng oxirgi qoldirilgan maksimumga qo'yamiz. Ya'ni bu holatga qo'ysak bo'ladi take profitimizni. Xo'p, ko'rsanglar bo'ladi, kirilgan nuqta va yurib berishi. Ya'ni kirgan nuqtalardan o'sha oxirgi qoldirilgan maksimumgacha ham bozor 438 pips yurib bergan take profitimizgacha. Xo'p, bu bizada uptrend holati bo'ldi. Ya'ni qanaqa qilib uptrend hosil bo'lyapti, qayerga stop loss qo'yilyapti, qayerga kirish nuqta bo'lyapti, qayerga take profit qo'yilyapti. Bu narsalarni biz ko'rib chiqdik va tushundinglar degan umiddaman. Xo'p, uptrend sizlar bilan ko'rib chiqdik. Endi downtrendni real bozorda bitta ko'rib o'tamiz. Xo'p, endi sizlar bilan downtrendni real bozorda bitta ko'rib chiqamiz. Mana bizada bu yoqda ikkita maksimum, Va bitta minimum hosil bo'lgan, ya'ni xuddi shu holatda bizada downtrend hosil bo'lgan. Endi trend liniya tortamiz. Birinchi, ikkinchi точка to'g'ri teg'izib ko'rishinglar mumkin. Birinchi, ikkinchi точка идеально tegdi va uchinchi точка dan biza sellga savdoga kiramiz. Mana uchinchi nuqtamiz va bu yoqdan ko'rishinglar mumkin. Kirish nuqtamiz aniq, stop lossimiz eng yaqin qoldirilgan maksimumga qo'yiladi. Take profit bo'lsa eng oxirgi qoldirilgan minimumga qo'yiladi. Sababi biz hozir sellga ishlayapmiz. Shuni hisobiga take profitimiz minimumda bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, kirilgan nuqtadan take profitimizgacha 890 pips yurib bergan.